Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, Sportsuz saytining kuzatuvchilari. Ushbu videoning tagida joylashgan mana shu sarlohani ko'rib, ko'pchilikda siz jurnalistlar oshirib yuborasizlar-da degan fikr paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Ammo bunday fikrga kelishdan oldin shoshilmang. Mana shu videoni to'laligicha ko'rib oling, undan keyin esa biror bir fikr bildirsangiz, maqsadga muvofiq bo'lardi. Undan avval esa keling Lionel Messining yoshligi qanday o'tganligini, uning o'yinlari qanday kechganligini bir ko'rib olaylik, yodga olaylik. Undan keyin esa fikr bildirsangiz bo'laveradi. Endi 6 yoshlik o'zbekistonlik Messi yoxud Muhammad Umarning harakatlari aks etgan rolikni tomosha qiling. Endi fikringizdan biroz qaytgandirsiz. Unday bo'lsa, bu bolakay haqida qisqacha ma'lumot bilan tanishing. Muhammad Umar hali ancha yosh ekanligi bois u haqdagi batafsil ma'lumotlarning uning otasi Elior Islomov bizga so'zlab beradi. Yaqin-yaqingacha ko'pchilik Real Barsa va Ronaldo Messi erasini ko'rdi. Aksariyat insonlar farzandlari mana shu yulduzlar kabi futbolchi bo'lishni istardi. Elior Islomov ham shular jumlasidan. 2010-yillarga kelib futbol olamida Lionel Messi, Cristiano Ronaldo erasi boshlandi. Qo'rqmasdan ayta olamizki, shu vaqtga kelib, futbolda bu yangi evolyutsion deydimi, yangi bosqichga ko'tarildi futbol. Ana shu vaqtda bu ikki futbolchini futbolidan bir odam nima deydi, haybatlanib deydimi, to'lqinlanib deydimi. Futbolga bo'lgan muhabbat, ishqibozlik yana ham oshib, 2015-yilga qadar shunga shunaqa niyat o'tirdiki, qani Alloh o'g'il farzand bersa-ki, meni ham bolam shu futbolchilarga o'xshab to'p sursa, shunaqa yurtini bayrog'ini baland ko'tarsa, millatini dunyoga tanitsa degan
bir tushuncha, fikr, xayol, o'ylar qamrab olardi. O'xshashlikni qarang. 5-fevral Cristiano Ronaldo va Neymar tavallud topgan kun. Muhammad Umar ham aynan 5-fevral kuni dunyoga kelgan. Muhammad Umar tug'ildi. Yana aksiga olib 5-fevral deb endi qanaqadir bir o'xshashlikmi deydi. O'zim bunaqa gapligiga qo'shilmayman ham, ishonmayman ham. Mana odamlarda gap borku, yulduzlar bir balo. Bashorat. 5-fevral kuni Cristiano Ronaldo va Neymar tug'ilgan kuni bir kunda tug'iladi bu. Ajoyib tug'ilishini o'zi bilan, keyin shun bilan sekin-sekin azgina qo'lga ilinishi boshlanadi. 3 oy, 4 oy. Qo'liga kaptop berib ko'raman. Keyin o'zini bunda oyoqqa turg'izib ko'raman. Nonushta qilar ekanmiz, tushlik qilar ekanmiz, endi hamma uyida bo'lgan singari bizani ham oshxonamizda gabras divanda o'tirsak turib olib, divanni ushab, sakrayveradi, sakrayveradi, sakrayveradi. Onasiga aytaman, Xudodan tilab olganimizdek, bo'l, shakl deyman. Shun bilan o'tirsa kaptop beraman, tursa kaptop beraman, har xil kaptop, rangli kaptoplar olib kelib qiziqtiraman. Yo'q, bola borgan sari avtomat, o'yinchoq, yoki mashina qolib, kaptopga ko'p qiziqishni boshladi. Xudodan so'raganimizdek, ko'proq ishtiyoqi, muhabbati kaptoga bo'lardi. Bolaning futbolga mehrini ko'rgan ota farzandiga ko'proq vaqt ajratishga qaror qildi. Har kun ishdan kelgach o'g'li bilan shug'ullandi. Kattaroq bo'lgach esa mashg'ulotlarga doim o'zi olib bordi. E'tiborda gap ko'p. Har kuni yarim soat, 1 soatdan shu bolamga hamma ishimni yig'ishtirib kelib, kechki tomon shu narsani o'zimga urf qilib oldim. Odat qilib oldimki, kelaman, hali uyga o'sha kichkina aksessuarlarni olib keldim, konuslar olib keldim, darvozalar olib keldim. Shularni qo'yib, bolani sekin-sekin-sekin futbolga o'rgatishni boshladim. 2 yoshga to'lmagan bolakay futbol bilan shug'ullanishni boshladi. Qanday qilib deysizmi? Muhammad Umar 5-fevral kuni 2 yoshni qarshi oldi. 19-fevralda esa futbol maktabiga qabul qilindi. Shun bilan bir kun o'tirsam uyda e'lon o'qib qoldim. Hali unaqa gap so'z yo'q edi. Hammamiz bilamiz, hammamizga ma'lum, O'zbekiston akademiyalari, futbol akademiyalari, Paxtakor bo'lsin, Bunyodkor bo'lsin, Lokomotiv bo'lsin, Nasaf bo'lsin, hammasi o'sha hali bolalarni 1 sinf yoshidan olishadi, qabul qilishadi. Endi biz hali 2 yoshmiz, 2 yoshga to'lmadik. Shun bilan e'lonlarda o'qib o'tirsam, junior Peter bilan hamkorlikda shunaqa e'lon o'qib qoldim, 3 yoshdan qabul qilamiz. Bu xabarni o'qib hech o'zimga sig'may ketdim. Keyin yana qarasam, ma'lumot uchun raqamlar qo'yilgan ekan. O'sha raqamlarga qo'ng'iroq qilib, qachon ochilasiz desam, 19-fevral kuni bizani ochilish kunimiz taklif qilamiz. Xo'p, aman bolam 2 yoshku. Uni murabbiylarimiz ko'rishadi, shunga qarab ish qilishadi. Siz olib kelavering degan haligi o'sha ma'muriyatini bir qizi javob berdi. Shun bilan 5-fevralga kelib Muhammad Umar 2 yosh bo'ldi. 19-fevral kuni junior maktabi ochildi. Shunga bordik. Trenerlar ham, murabbiylar ham ko'rishdi. Qarasa bolam koptoni tepfotdi. Qo'limizda hali pamperslari, qo'limizda kelgan sutlari hali gapirishni bilmaydi. Shu bilan atbor bo'lgan 3 yoshda 3 yoshli guruhlarga 3 yosh, 4 yosh, shu 3 yosh, 4 yoshli bolalarni guruhasiga qo'shishdi. Bola hali kichkinaligimi, bolaligimi, endi xullas kalam chaqaloqsa ham bo'ladi. Hali 3 yoshga to'lmagan, endigina 2 yosh bo'lganiga 14 kun o'tib futbol anaqasiga bordik endi. Hech qo'shilmaydi bolalarga, hech qo'shilmaydi. Ham bolalar endi bir farq ekanda, bularning yoshida 1 yosh, yarim yosh, 3 yosh, 4 yosh bolalar murabbiylarni ko'rsatib, hali o'rgatayotgan narsalarini qaytarishadi-ku. Mani o'g'lim hech bolalarga ham qo'shilmaydi. Injiqligi bor, hali onasiga yopishqoqligi bor. Shu alfozda 6 oy trenerga yordamchi trener bo'lib tepasida turib birga kaptop o'ynadik. Jamoa jamoaviy mashg'ulotlar bilan shug'ullanadi. Biz esa Muhammad Umar ikkalamiz ularga xalaqit bermagan holatda, ularga noqulaylik tug'dirmagan holatda shu bolalarga qo'shish niyatida o'zim tepasida turib, bolam bilan kaptonni yaqqa, bu yaqqa qilib 6 oy deganda 2.5 yoshdan o'tar o'tmas shu 3 yoshga yaqin bolalarga qo'shilishni boshladi. Qahramonimiz 4 yoshidan sovrin yutishni boshladi. Xalqaro musobaqada qatnashdi. Moskvada bronza medalini qo'lga kiritdi. O'zi 3 yosh, 3.5 yoshki 4 yosh, 5 yoshli bolalar bilan baravar to'p surishga odat qildi.
ularni ham alda bir golni urib, hali ichida eng ko'zi ko'ringan bolasi bo'lib turardi shu vaqtda ham. Shu bilan 4 yoshga to'ldik. 4 yoshga to'lib bu junior komandasi Moskvada o'sha juniorlar orasida o'tkaziladigan musobaqaga borishimiz yetishdi. U yerda o'zidan 1 yosh, 2 yosh katta bo'lgan, ya'niki 2013-yil bolalar bilan o'ynashga to'g'ri keldi. Qo'limizdan kelgancha bronza medalni 4 yoshda qo'lga kiritib qaytdi. Unvonni yodimdan ko'tarilibdi. Toshkentdagi junior filiallar orasida 2-chi o'rinni oldi, kumush medal oldi. Otasining orzulari juda ham bisyor. O'zbekiston terma jamoasini nafaqat mundialga olib chiqish, balki jahon chempioni bo'lishiga o'z hissasini qo'shish va o'g'lining oltin to'pni Messidan ko'ra ko'proq qo'lga kiritishni istaydi. Xudo xolisa, inshaalloh biz chiqqan yo'l O'zbekistonni jahon chempioni qilish va oltin to'pni O'zbekistonga Lionel Messidan ko'ra ko'proq, 4 karra ko'proq 10 ta qilib olib kelishni ahd qilganmiz va bir og'ir yo'lda Xudo xolisa. Balki kulgili bo'lishi mumkin, kimgadir ajoyib tuyulishi mumkin. Bu Pele bo'lsa, u Messi bo'lsa, u Maradona bo'lsa, nazarimda odam qilgan ish odam qiladi. Avvalambor bizni boshimizda Alloh bor. Tinimsiz mehnat, Allohga bo'lgan ishonch, Allohdan iltijo qilib, bu buyuk afsonalar ko'targan darajani o'zbek farzandi ham, o'zbek o'g'loni ham ko'tara oladi deb hisoblayman, Xudo xolisa. Qahramonimiz Jaloliddin Masharipov va Eldor Shomurodovning o'yinlarini yaxshi ko'radi. Ammo o'zbek klublari orasida unga yoqadigan jamoa yo'q. Bunga sabab terma jamoamiz jahon chempionatiga chiqa olmayotganidir. Yosh bolakay ham futbolimizning nozik tomonini ko'rib, his qilib turibdi. Men O'zbekistonni yoqtirgan jamoam yo'q, chunki ular jahon chempionatiga chiqmagan. Men birinchi jahon chempionatiga chiqaman. Mening maqsadim O'zbekiston terma jamoasini 16 yoshimda jahon chempionni qilish. Pele yo'qsha. Muhammad Umarning soch turmagi ham Messinikiga o'xshab ketadi. O'yinini-ku gapirmasa ham bo'laveradi. Keyin nazar tashlasak, dunyo futbolida buyuk futbolchilarning ham sochi uzun bo'lgan. Nafaqat Messi, Andre Pirloni ko'rsatib eta olamiz. Filippo Inzagini eta olamiz. Italiyaning ko'plab futbolchilarini, David Beckhamni eta olamiz. Ya'ni hammamizga ma'lum, futbol sevgan inson borki, haliga bundan xabardor buyuk futbolchilarning 3dan 2sini sochi ko'p bo'lgan. Michel Platini deymizmi? Tarixdan, eskidan, ya'ni demoqchiman, aslida o'zi futbolchini ham sochi ko'pligi bilan haliga nima deydi, e'tibor tortadi o'ziga futbolchilar ham. Uning ismi Muhammad Umar, ammo nega uni Dodo deb chaqirishadi? Bolakayni nafaqat jamoadoshlari, balki qarindoshlari ham shunday ataydi. Uni Dodo bo'lishini sababi haligi bizni asli toshkentliklar buni yaxshi bilishadi. Farzandni erkalatib, dodam, dodam deb erkalatib chaqirishimiz bor. Endi buni aslida dodam, dodam bo'lishi biz oilada o'zimiz 3 o'g'il, 1 qiz bo'lsak, mandan keyin ukalarim. Bu oilaviy umum hisobda 5ta qiz navaridan so'ng tug'ilgan birinchi o'g'il farzand bo'lganligi uchun bu haligi uzoq kutilgan farzand. Muhammad Umarning Instagramdagi sahifasida 180 mingdan ortiq followerlari bor. Ular orasida xorijliklar ham mavjud. Chet ellik kuzatuvchilar ham yosh bolakayni Messiga o'xshatadi. Muhammad Umarni hozir kunga kelib Instagram akkauntida ko'p savollar haligi kommentlarda, sharhlarda yozishadiki, Messi sochlarini o'xshatishadi buni Messiga, o'yinlarini o'xshatishadi. Qahramonimizning orzulari juda ham ko'p. Messinikidan ko'ra ko'proq oltin to'pni qo'lga kiritishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Eng asosiysi, u terma jamoamizni jahon chempioni qilishni istaydi. Mana shu onlarni ko'rish tez orada nasib etsin. Sizlar bilan yana Sportsuz saytida ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling deb qolamiz.